экспорттан төлөйт. Өткөн жылы бир айда 50 кадан иштегече хакы алды. Озгене да көрүп өзүңүз үчүн хаммасы өзүңүз эсе. Şurçada juda katta imkoniyat var. 200 ta xotinni ish bilan ta'minlatib bering. Bizga bor-ku, siz nima desangiz, oldingizga shu xizmatingizdan. Turadim ochdan. Endi mana kecha oldingigacha suv turdim, sovuqda qana o'tkazib olamiz. Sovuqda mana bunisi endi qimaya qoladi-da. Buni bu qachon chiqadi balgars? Mart oxirim, aprelda boshlaydi. Qimmat payt chiqadi. 100 mingta imkoniyat. Sho'rchida agar men mahallalarda hammani harakat keltirsak, hamma tashkilotlar mana borib vijdonim yondasi, ishsizman degan o'zi odam qolmaydi. Hamma daromadga aylantirsak bo'ladi. Prezidentimiz berayotgan pullar to'g'ri sarflasak, tadbirkorlar ozgina qo'llab-quvvatlasak, fermerlari ham zo'r-zo'r fermerlar bor.